Arabiston bilan o'ynayapmiz. Qanaqa komandalar bilan o'ynaganmiz? Nima uchun biz qo'rqishimiz kerak? Qanaqa bola o'ynayapti? Qara, сборный da qanaqa bola? Man qo'rqib ketaman. Familiyalarni ko'rsam, Shomurodov, Masharipov, Shukurov, Hamrabekov, qara, man qo'rqib ketaman. Nahot shu bola hozir chiqib turib arablardan qo'rqsak? Bola, o'ylab ko'ringlar, biz kuchlimiz. Bulardan kuchlimiz. O'sha yomon gaplari ham, tanqid ham, hammasi menga keladi. Sizlarga emas. Yechib tashlanglar o'zinglardan. Futbol o'ynaylik, bolalar. Juda ham muhim o'yin. Lekin o'zimiz futbolni qilaylik. Agar o'zimiz futbolni qilsak, обязательно yutamiz. Ishoninglar, обязательно yutamiz. Har doim поле ga chiqsam, ertaga otam mandan faxrlanib yursin deb maydonga chiqardim. G'ururlanib yursin deb chiqardim. Lekin bugun menda bunaqa imkoniyat yo'q. Lekin sizlarda bor, sanda bor, unda bor, bunda bor. Bolalar, chiqinglar. Ertaga otanglar kecha mani maydonda yondirib tashlagan mani bolam edi desin. Kecha maydonda arablarni chopib tashlagan mani o'g'lim deb ertaga faxrlanib yursin. Shunaqa qila olamizmi, yo'qmi? Давай, давай, давай!